Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, egachi. Qalaysan, egachi, keldingmi? Keldim. Endi yo'l bo'lsin qayerlarga? Endi yo'l Andijonga, inshaalloh. Andijonga ketamiz. Andijonga ketamiz. Uylar hammalar olib ketaman. Andijonchasiga maza qilib kelamiz. Surxoncha to'ppilar kiyib yuruvdim, ko'rdingmi? Ko'rdim. Maza qildim lekin. Shu Azamat sirqashimni ruhi shod bo'lsin deb. Seni eslab biror ko'z yoshlar bilan to'pi kiyib oldim. Ruhim shod bo'ldi ko'rib. Yaxshi bo'ldingmi? Ko'zlarimga yosh kelib jilab oldim. Jiladingmi? Ha, yara. Jilama. Jilaganing bu dushmanlar bilaman. Begul. Ravsangul.